jannatda payg'ambar alayhissalotu vassalomni diydori bor sahobalar bilan diydorlashish bor ularni suhbatlarida o'tirish bor keyin diydor bozori bor diydor bozori bozorga borganingizda eng go'zal diydorlar sotiladi sotiladi subhanalloh alhamdulillah eng xushbichim uh, kiyimlar en eng xushbichim jasadlar beriladi uni olib kiyganingizda shunaqa go'zal shunaqa ko'rkam shunaqa o'ktam insonga aylanasiz keyin o'sha juma kungi diydor uyga qaytasiz jannatda uylarimiz bor uyga qaytganingizda ayollaringiz chiqadi ayollaringizni diydorini ko'rganda bu dunyodagi odamlarni yani hushi og'ib qoladigan shunaqa go'zal bo'ladi uni go'zalligini ko'rib erlar so'raydi ie sizlar juda go'zal bo'lib ketisibsizlarku desa sizlar e bozorga ketdinglar bir yomg'ir yog'di yomg'irga chiqib bir turgan edik o'sha yomg'irdan keyin shunaqa go'zal suratga aylanib qoldik deyishadi